Nari ko'rgandan ko'ra bu Mashallah, вообще chiroyli da, to'g'rimi? Ya, Anaqa da. Jam yaxshi. Красиво. Tavakkal hoji akaniki. Portning ustida o'tiribman. Ha, osilgan tomoni ham yo'lini ham tortib qo'y. Tomini ham jeb qo'ymak. Yo'q, mani o'zi man действительно nariga qaraganda zo'rda uni ko'rganlar. Ko'rdingiz? Bandi top tozada. Yaxshi, yaxshi. O'zi toza desa, mana shu bandi toza bo'lishi kerak. Ha, yam yashil bo'lishi kerak. Har 10 kunda dori sepganda Mana законный bo'ldi. Densovlik. И ko'ryapsiz, buni ko'pchiligida kindigi borda. Ya, Ko'pchiligida borda. O'sha boqishiga ham Bu- Kindik chiqmay qolgan nima? Слабый, kuchi yetmaganidan, Ha. Quvvat yetmaganidan. Мощный bo'lishi kerakda. Shu mana. Bu yildan keyin bunimiz действительно 5 santimetr 6 santimetr. Ya, bo'ladi, bo'ladi. O'sha Bo'ladi, bo'ladi, mana. Mana o, mana ko'ring, o, deyman. Ha, u yoqda ham bor ana shunday. Juda ham cho'ng bo'ldi, shunday bulardan cho'ng bo'lib turadi. Ha, Endi bu birinchi yilgi mevada, u ham birinchi yilgi meva. Mana 1-2 yildan keyin xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Qarang, mavlar ham zo'rda, qarang mana. Ya, конечно, конечно. Bozordan Havaskada. O'sha shuni ko'paytirish kerak-da. Ko'paytirish kerak. Zo'r zo'r deb yuravermasdan ko'paytirishimiz kerak. Bo'lish kerak. Tavakkal Shu- Uni ham zo'r sotaman desa, например, da. Nima? Bular ham bu yil chiqqanda qancha pul ekan? Bilmayman. Bilmayman. Bozorda bizlar Qirg'iziston sotiladi. Aytolmayman qanchalik. Ну, Ya. bo'lsa закон bu qishga saqlab, qishga sotsa вообще pul bo'ladi.